Assalomu alaykum. Nechi puldan do'st aka bularni? 8'dan. 8 million so'mdan deyotgan ekanlar, hurmatli tomoshabinlar bularni. Bu yoq tarafdagilarni 10 million so'mdan deyotgan ekanlar, hurmatli tomoshabinlar, mana shu ikkita. O'zi nechi pul qilishdi aka o'zi aslida? Bular 7'dan qoldi. Bularnichi, mana bu deganlar? Ikkita qo'zi aka. Ha, Ikkita qo'zi 15 million so'rayapti. 15 million so'm so'rashayotgan ekan, hurmatli tomoshabinlar. Turishlarni. Assalomu alaykum. Nechi pul do'st aka bular? To'g'ri, 4,5 million so'm. 4,5 million so'm so'rashayotgan ekan. Tug'magan qo'y. Ha, tug'magan ekan. Ikkitasi tuqqan qo'ylar bo'g'oz. Xatgachi? Bular bo'g'oz. 6dan kami bor. 6 milliondan kami bor ekan, hurmatli tomoshabinlar. Orqadan aka, bozor astoydil nechi pul qildi aka o'zi? Buni o'zini qilyapti. 200 ming kam 4 million so'm so'radi. 200 ming kam 400 ming, 4 million qilishayotgan ekan. 200 ming kamida. Ha. Assalomu alaykum. Nechi puldan do'st aka bularni? 5,5. Bu yoqdagilarni nechi puldan do'st? Bular ham 5,5. Bular ham 5,5 dan ekan. Hammasi 5,5 dan ekan. Beshtasi 5,5 dan. Hurmatli tomoshabinlar. Man tushunmayman, lekin olamiz. Assalomu alaykum. Nechi puldan do'st aka bularni? Bal. Nechi pul do'st ekan buni? 4'dan kami bor. To'g'ridan kami bor ekan, hurmatli tomoshabinlar mana. Ha? Surxondaryo qaysi? Surxondaryo Boysundan ekan. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul do'st bularni? 5,5'dan bor. 5,5 million so'mdan so'rashayotgan ekan, hurmatli tomoshabinlar. Nechta olib tushgansizlar aka o'zi? Sizlarniki nechta olib tushgansizlar? Tushunmadim. Nechta olib tushgansizlar deyman. 40 ta olib tushgan ekan, hurmatli tomoshabinlar. Ozgina nima dedi endi? Telefon nomer qo'yasizmi, shart emas. Telefon nomer qo'yasizmi, shart emas. 99'lik. 99lik 746 746 40 40 04. Hurmatli tomoshabinlar. Xizmati ham bor. 130 mingdan so'yishga ham beramiz. 130 mingdan Ichidagi 130 mingdan so'yish xizmati ham bor. Qassob xizmati bor. Hammasi semiz qo'ydi. Necha kilo chiqadi aka taxminan bular? 35, 40, 45 kilogacha qo'yimiz bor. Olib borib so'yib, maydalab, chiroyli qilib beriladigan xizmatimiz bor. Ha. Qassob servis. Necha kilolik desa qo'yamiz. Bo'ldi. Bozor bersam aka. Salomat bo'ling. Hurmatli tomoshabinlar, mana ko'rsanglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qaysi bularmi? Aka, nechi pul do'st aka bularni? 4,5 million so'rayapti. 4,5 million so'mdan so'rashayotgan ekan, hurmatli tomoshabinlar. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Bitta kichik hammalik. Bugun mana shu qo'y ko'p tushibdi. Balki oldindan beri tushmaganim uchundir. Yana bilmasam, inson. Tomoshabinlar, qirg'iz qo'ylar, arashan qo'ylar ekan, hurmatli tomoshabinlar. Bemalol sotib olaverasizlar, e'tiborroq. U nima? Bir biznes bo'ladimi? Chet elda katta biznes bo'ladi. Rasmiy kvartirada yashash. Hurmatli tomoshabinlar, 95 ming so'mdan taroziga ham tortib beraverishar ekan bemalol. Aka, telefon nomer qo'yasizmi? Telefon nomer qo'yasizmi? 95lik 344 344 50 20. 50 20. Bishkek Arashan yozib qo'ying. Bishkek Arashan qo'ylar, hurmatli tomoshabinlar. Uyda bor yana, uyda ham bor. Uydan ham sotaveramiz. Ha, bor. Uyda ham bor ekan, bemalol sotaverishar ekan, hurmatli tomoshabinlar. Qilsanglar 24 ga yetib bemalol bo'laveradi. Hurmatli tomoshabinlar, 3 milliondan kami bor ekan, hurmatli tomoshabinlar. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Yaxshilar bor, ko'rdingizmi? Nechta olib chiqqansizlar o'zi bu yerda? Naryodagilar ham sizlardanmi? Ular nechi puldan olsin? To'rtdan kam. Ular to'rtdan kam bor ekan, hurmatli tomoshabinlar. Zoti nima bularni? Mesni aka bular. Ha, o'zimiz ham mesni, hurmatli tomoshabinlar mana. Naryodagilar to'rtdan kam deyaptilar, bu yoq tarafdagilar 3ta. Mana shu hoji akalarga hammasi Telefon nomer qo'yasizmi, shart emasmi? Assalomu alaykum. Nechi puldan olsa aka bularni? Bular nechi puldan olasiz? Maydasi nechi puldan olasiz? Maydasi 6, kattasi 12. Maydasini 6 million so'm so'rashayotgan ekan, kattasini 12 million so'm so'rashayotgan ekan, hurmatli tomoshabinlar mana ko'rsatib o'tdi. Sal aylantiramiz. Taxminan mana buni 12 dan deyishyapti degan. Ham katta deganchi. 10 10. Ha, o'sib ketdi. Hurmatli tomoshabinlar. Aka, bu yerda o'zi nechta olib chiqqansizlar? 29 ta olib chiqishgan ekan. 30 ta bo'lganda 3 sotib yuborishgan. Va mana mesniylar deganda, mana o'zida mesniylar deganda yana bilmadim. Mana ular arashallar deb o'yladim. Yana bilmasam. Telefon nomer qo'yasizmi aka, shart emasmi? 95 701 02 0. Ha, bo'ldi. Assalomu alaykum. 5,5 6gacha aytilishi kami bor. 5,5 dan 6 milliongacha aytilayotgan ekan, hurmatli tomoshabinlar. Allaga o'zlarini qarang. 5,5. Aka, bular zoti nima o'zi? Hisoru. Hurmatli tomoshabinlar mana. Mana sarg'ini ham puli bir xilmi, qoralar? Bir xil. Ha, bu. Mana hurmatli tomoshabinlar. Mana. Nechta olib chiqqansiz aka o'zi? 20 ta olib chiqishibdi, hurmatli tomoshabinlar. Telefon nomer qo'yasizmi, shart emasmi? 99 327 99. Ha, bo'ldi. Eshitgan bo'lsanglar bo'ldi. Mana hurmatli tomoshabinlar bo'ldi. Assalomu alaykum. Nechi pulda olsa aka buni? 4,5 million so'mdan deyishayotgan ekan, hurmatli tomoshabinlar. Tanlab olinglar, 4,5. 4,5 dan tanlab olish ekan, hurmatli tomoshabinlar, bemalol.